Dunyoda 7 yoshli bola nimaga 50 kiloli bir qop unni ko'tara olmayotganini ko'rib turib, qanday qilib deyishi mumkin bo'lgan odam bu amakisi bo'ladi, bilasizlarmi? Mana shu kun zo'r o'tayotgan bo'ladi. Maza qilib o'tirsangiz, dadangiz uzoqda telefondan gaplashayotganini eshitilib turibdi. Gaplashib turib, "Ha, bo'pti, hozir jo'nataveraman" deydi-yu. Ashida уже yurak orqaga qarab tortish. Yo boshqa viloyatga borib kelish kerak, 2 litrli banka olib kelish uchun, yo amakini uyi. O'zi chaqirsa yomon chaqiradi. Telefon qilib turib, "Jiyan, bu ertaga qo'y so'yayotgandik, go'shtini olib ketishing kerak edi. Kel, bir 5 minutga kelib ketgin" deydi. Mana shu bo'pti deb borasiz, mana shu mahallasiga burilib turib, eshigini tagida ikki kamas shag'al ko'rasiz-u, ana shu yerda o'zida yurak orqaga tortadi. U qaytib ketishni ilojisi yo'qda. Borsangiz, eshik tagida уже bitta arava lapatgan ushlab, "Jiyan, ko'rmaysanmi, qara, shag'al kelib qolibdi-da, bugungilikka kirasiz." "Bilmayman, bugunga to'g'ri kelib qolganini qaragin" deydi. Qarang a deyman-da, shu bugunga to'g'ri kelib, o'g'lingiz ham repetitorga ketib qolgan, aniq bilaman. Xotiningizni ham jo'natib yuborgansiz. Hozir обед ga badrinman, sovuq choy yeb o'tiraman men.